Vasas Sportdan benzinli samosval motorollerimizni bugun qisqacha обзор ni qilib chiqamiz. Sifatli, kuchli va tejamkor motoroller qidirayotgandingiz, bu modelimiz aynan siz uchun. Nima uchun aynan shu modelni tanlashingiz kerak? Birinchi o'rinda u baquvvat va chidamli. Yumshoq gidravlik amortizatorlari siz yuradigan chiroyli yo'llarda qulaylikni yaratib beradi. Va yana bitta o'ziga e'tiborni tortadigan qismlardan biri oldi tarafidagi chiroyli вид berib turadigan LED lampalar va chiroyli поворотник lar. Расход iga keladigan bo'lsa, 100 km yo'lga 4 litr benzin расход qiladi. Полный bak bilan 200-250 km masofani bemalol bosib o'taveradi. Eng qiziq joylariga keladigan bo'lsak, bu borti. Borti 220 ga 130 razmerli bo'lib, 1,5 tonna yukni bemalol ko'taraveradi. Boshqaruv qismiga keladigan bo'lsak, haydovchi uchun maksimal darajada qulay qilib ishlangan. Bu motorollerimizning narxi va qo'shimcha ma'lumotlarni bilish uchun kommentariyada plyus belgisini qoldiring.